Men judayam xunukman. Nima? Bunday dema. Bunday dema, aslo bunday dema. Sen judayam chiroylisan. Ovozingni o'chir va xonangga bor. Qachonki sen oynaga qarasang, doim shunday deginki, men judayam chiroyliman. Eshityapsanmi meni? Sen judayam chiroylisan. Senda kichik malikalarning chiroyi bor. Sen judayam yoqimtoysan. O. O. Ariana, sen meni yig'lashga majbur qilyapsan. Sen umuman xunukmassan. Yoqimtoy qizim. Sen judayam chiroylisan. Sening tanang chiroyli shokoladga o'xshaydi. Shunchaki sen judayam go'zalsan. Qachonki o'sha ahmoqlar yana senga gapirganda mening gaplarimni esla. Qancha odamda ikkita kuldirgichlar bor? Hech kimda, senda ikkita bor. Menga kulgingni ko'rsat. Menga o'sha ikkita kuldirgichlaringni ko'rsat. Qizim, menda ikkita kuldirgichlar yo'q. Yo'q, sen yig'lama. Sen judayam chiroyli qizsan.